Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar, juda ham ko'plab kommentariyalar, savollarga binoan bugungi mavzuimiz detski massaj yoki bolalar massaji mavzusida bo'ladi. Demak, bizda bolacha mehmon bo'lib tashrif buyurgan. Salom hammaga. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Demak, massajimizni boshlaymiz. Birinchi oyoq muammolari bilan kechuvchi kasalliklar haqida ham aytib o'taman, ham shu kasalliklarda oyoqni qanday massaj qilish haqida ham aytib o'taman. Demak, o'qilashlarimizni birinchi bo'lib bolalarda o'sha Johnson Baby yog'larini surish bilan boshlaymiz. Endi Johnson Baby yog'ini mana surib oldim. Johnson Baby yog'i haqida bir og'iz gapirib o'tadigan bo'lsam, o'tgan videolarda ham aytib o'tganman. Bu yog'da o'sha bolani tanasi uchun kerakli bo'lgan preparatlar mavjud. Ana shuni ta'sirida bolaga o'sha issiqlik, ya'ni mayda toshmalar toshib ketmasligini oldini oladi. Agar bizda mana shu bodom yog'i bo'lsa, misol uchun. Agar bodom yog'i ham bizda mavjud, uni ham ko'rsatib o'tishim mumkin. Bizda agar bu bodom yog'iga to'g'ri keladigan bo'lsa, bunda bu shamollashlarni oluvchi hamda ozgina bola terisi uchun issiqlik toshiruvchi yog' hisoblanadi. Shuning uchun qish kunlarida foydalansangiz bo'ladi, yoz kunlarida esa iloji boricha mana bunday o'sha Johnson Baby yog'lardan foydalanganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, bolamizni oyog'ida qanday kasalliklar kelib chiqishi mumkin? Birinchi bo'lib o'sha bolamizni oyoq qismini son chanoq suyagida muammolar vujudga kelgan bo'lsa, chiqish deb nomlanadi. Chunki son qismimizda birikkan joy mavjud. Ana shu birikkan joyida, misol uchun beshikka belagan holatda yoki o'sha ona qornida yotgan paytda oyog'imiz bir joyda turadi hamda mana bu tushib turgan joyi o'z tushishi kerak bo'lgan sohada, chanoq sohasida turgan joyi tashqi tarafga biz majburlab bolani oyog'ini belab qo'yganimiz natijasida bu tashqi tarafga chiqib ketadi. Vaholanki bizga savollar kelib tushadi. Ana shu boksada chiqish bo'lmasligi uchun bolamizni belamasligimiz kerakmi? Yo'q, aslida bolani belash kerak beshikka. Chunki oldindan bu narsa bizda bo'lgan. Bizni milliy urf-odatimiz. Lekin shuni esingizdan chiqarmangki, bolamizni oyoq qismini ochib ko'tarishimizga to'g'ri keladi. Siz beshikdan bolangizni uyg'otdingizmi? Oyog'ini ochgan holatda o'sha orasiga kirib ko'tarishingiz kerak bo'ladi. Iloji boricha mana qorin qismiga qo'yib, mana bu ikki joyini qo'ltiq ostiga qistirib olishimiz kerak. Ana shunda qo'ltiq ostiga ikkita oyoqni qistirib, qornimiz bilan o'sha buksa qismini ochib ko'taramiz va hech qanday mana bu ota-onalar qo'rqishadi. Shina kerak bo'lmaydi. Mana shu shina taqishdan qo'rqishadi. Siz shina taqqingiz kelmayaptimi bolangizga? Demak, siz bolangizni qonun qoidaga rioya qilgan holatda oyoq orasini ochib, mana shu ikki qo'ltig'ingiz ostiga tiqib, majburan ko'taring. Birinchi, ikkinchi kuni og'riydi, bola yig'laydi, chunki uni o'sha son chanoq qismida bizda oyoqdan kelib son qismidan birikkan, chanoqqa birikkan suyak o'z pozitsiyasidan tashqariga chiqib qolgan, ko'rib turibsiz. Siz oyoqni majburan ochgan paytingizda bu asta-sekinlik bilan kelib joyiga tushadi, o'z qobig'iga tushadi va bolangiz sog'lom bo'ladi. Agar ko'pchilik bu kasallikni bartaraf qilmasam nima, nogiron bo'lib qoladim bolam deyshadi. Endi bolangiz uzoq yura olmaydi. Uzoq yurgan paytda o'sha buksa qismi juda qattiq og'riydigan bo'lib qoladi. Bizni mavzuyimizga to'g'ri keladigan holatlik bo'lib qoladi. Yoshlikda son chanoq suyagi chiqqan, lekin kelajakda o'sha buksalari, ikki buksasi og'riganligi uchun grija. Hozir kun dolzarb muammo bo'lgan disk churra deb o'ylashadi. Aslida bu churra emas. Bu ana shu yoshlikda chanoq suyagini rivojlanib o'z qismida, o'z pozitsiyasida bo'lmaganligi. Bu eng hozir kunda dolzarb muammo. Demak, uy sharoitida massaj qilish jarayonimizda yog'ni surib olganimizdan so'ng oyoqdagi har qanday muammoda birinchi bo'lib bolangizda hech qanday muammo bo'lmasa ham yog'ni surib bo'lganimizdan so'ng birinchi suyaklar, muskullar, paylarni qizdirib olishimizga to'g'ri keladi. Qizdirish uchun oddiygina silanadi. Silashni ham har xil usullari bor. Misol uchun o'sha uy sharoitida ota-onalarimiz uchun ko'rsatilmoqda bu massaj albatta. Ana shuning uchun insonda qon pastdan tepaga aylanganligi uchun
past qismidan asta-sekinlik bilan oddiy silashni maslahat beramiz. Siz bironta kursga borgan, qandaydir meni o'quvchilarim bo'lganingizda, men sizlarga video orqali qaysidir o'sha usullarni tanishtirib o'tishim yoki eslatib o'tishim mumkin edi, lekin sizga qizdirishni eng yaxshi va eng samarali usuli tepaga qarab silash usulini ko'rsatib o'tayapman. Agar o'sha chanoq qismida mavjud bo'lsa, sizda muammo farzandingizda. Ana shu joyini ko'proq qizdirishingizga to'g'ri keladi. İkinci oyog'ini ham qizdirib olamiz. İkinci muammo kelib to'xtaladigan bo'lsak, o'sha X qishayish yoki O qishayish, ya'ni bu qanday bo'ladi? Mana ikkita oyoqni juftlagan holatimizda ikki orasini ochilib qolishi bu O qishayish bo'ladi. Tizza ham tashqariga chiqqan bo'ladi. Bu bolamizda X qishayishga qarab sal ketgan, tizzasi ichiga kirib turib, tizzadan tashqari boldir qismi suyagi hamda son qismi suyagi tashqi tarafga ozgina chiqqan. Ana shuni hisobiga bu X qishayish deyiladi. X qishayish bilan O qishayishda X qishayishda tizzalar bir-biriga tegib yuradi. Bola hamda harakatlanishga juda qiynalib yugurib ketayotgan paytida tizzalar bir-biriga tegib yiqilish vujudga keladi. Balkim farzandingizni kuzatgan bo'lsangiz kerak. Yoshlik paytlarida yoki hozirgi kunda xuddi ayiq polvonga o'xshab maymoq bo'lib ichiga tashlab ikkita oyog'i oz sifatida chiqib qolgan bo'lishi ham mumkin. Bu ayniqsa o'g'il bolalarda juda xunuk ko'rinadi. Ana shuni hisobiga do'stlar, albatta mana shu muammodan qutulish uchun birinchi bo'lib sizlarga eng yaxshi maslahatni aytib o'taman. Do'stlar, Alloh taolo tomonidan biz yaratilganimizda o'sha birinchi ona qorindan tushishimiz bilan nima uchun yurib ketmaymiz? Oyoq qismidagi suyaklarimiz tana vaznimizni ko'tara olmaganligi, juda bo'shligi, hali rivojlanmaganligi uchun biz yura olmaymiz, yurib tug'ilmaymiz. Lekin nimaki bolamizni g'oz-g'oz qilib mana bunday oyoqqa tik qo'yishimiz kerak. Tik qo'ygan paytimizda bolamizni oyoq suyaklariga o'z tana vazni og'irligi tushadi. Ana shu paytda yoki X qishayish yoki O qishayish yuziga keladi. Chunki suyaklar tanani ko'tara olmaydi. Bolangiz qachonki biror narsani ushab o'zi o'rnidan turib, xontaxta o'zbekchilikda xontaxtani chetini ushab, devorni ushab o'zi asta harakatlanganda u yurishga tayyor bo'layotgan holati bo'ladi. Ungacha majburlamang. Oyog'ini g'oz-g'oz qo'ymang. Yetalamang bolani. Yoki yana bir aytib o'tishim mumkin bo'lgani, o'zi xohlamaguncha emaklamasin. Misol uchun xadinkiga qo'yishadi, bizda xadinok deyiladi. O'sha dumaloq narsani ichiga solib qo'yishadi, oyog'i yerga tegib yurishni tezroq o'rganar emish. Yo'q, to'g'ri, oldin biz o'zimiz dumalab katta bo'lib ketganmiz deyishingiz mumkin ota-onalar. Bizda juda ham ko'plar mana shu qarshiliklar bo'ladi. Yosh kattaroq ota-onalar tarafidan ko'pincha bolasini massajga olib kelayotgan paytda yosh oilalar biz o'zimiz katta bo'lganmiz. Nima uchun sen bolangni massajga olib borishing kerak? Yoki nima uchun bolangni oyog'i qishiq bo'lsa, u o'zidan hech narsa qilmaydi, yurg'izaver. Vrach aytgan bo'lsa ham senga yurg'izaver. Hech nima qilmaydi. Nima uchun hech nima qilmaydi? Hozir kunda hamma joylarda ximikat. Ximikat nima? Bu tabiiy bo'lmagan mahsulotlar. Pomidor, bodring, kartoshka barcha narsa dori orqali yetishtiriladi hozirgi kunda. Siz o'ylamang, kartoshka uchun yoki pomidorni mana bunday katta qip-qizil qilish uchun tabiiy usul bilan xuddi shu darajaga yetkaza olmaysiz. Qo'pol qilib aytganda unga qurt tushib ketadi, boshqa bo'ladi. Do'stlar, mavzudan chetlashmaymiz. Shuning uchun bizni farzandlarimiz balkim silabiydir. Silabiy nima? Bo'sh. O'zini tuta olmaydi. Shuning uchun majburlash kerak emas. Xo'p, oldin massaj bu darajada rivojlanmagan. Shuning uchun onalarimiz, otalarimiz yoki o'zimiz ham dumalab katta bo'lib ketganmiz degan ibora bor. Lekin hozirgi yoshlar dumalasa katta bo'la olmaydi. Shuni hisobga oling va siz ota-ona sifatida bolangizga e'tibor bering va professional massajistga olib boring albatta. Juda ko'p ota-onalarimiz massaj oldik, foydasi bo'lmadi, yana vrachga bordik, yana qaytarishdi deyishadi. O qishayish bilan X qishayishni ikki chetiga o'sha taxtakashlagandan so'ng tuzaladi. Qaysidir massajist uni qo'rqib, taxtakashlashdan qo'rqsa yoki taxtakashlagandan keyin birinchi taxtakashlashi bo'lsa, u og'riydi, uyga borib yig'laydi bola. Ertasi kuni ota-ona
u shikoyat qilsa shunaqa yig'ladi-ku desa, keyin bo'ldi bog'lamaymiz. Nima uchun bog'lanmaydi? Bog'lash kerak uni. Ana shu bog'langan paytda mana shu bolamizni oyoq qismi to'g'irlanadi. Men jahl bilan gapirayotganimga siz e'tibor qilmang. Men sizni bolangiz uchun kurashyapman. Chunki bizni ko'p ota-onalarimizda bu tushuncha yaxshi emas. Bolangizga be'tibor bo'lishingiz kerak emas, do'stlar. Mana shu sizga jon kuydirayotganim, o'sha o'zi dumalab katta bo'lib ketar, yoki massajga olib bormaymiz, yoki og'riganidan siz uyda o'zingizni bolangizga joningiz og'riydi. Bizni ham jonimiz og'riydi. Bog'lash biz uchun ham zarurat emas, lekin biz sizni pulingizni halollab olishimiz kerak. Maqsad sizni bolangizni kelajagini o'ylash, o'sha oyog'ini to'g'irlab chiroyli qad-qomatiga erishtirishmi? Demak, biz maqsadimizga yetmasdan qo'ymaymiz. Shuning uchun iltimos bizga qarshilik qilmang. Demak, oyoq qishayishi muammosini aytib o'tishim bo'yicha ikki chetini taxta kashlash kerak. Taxta kashlashni hozir ko'rsatib o'ta olmayman, chunki bizda taxta kashlar yo'q. Keyingi videolarimizda inshaalloh mana shuni ham o'z dasturimizga qo'shib sizlarga ko'rsatib berishga bu haqida batafsil video olishga harakat qilamiz. Endi bolasini oyoq qishayganidan juda ko'p ota-onalar misol uchun ko'chada ham ko'rishadi. Bir minut Zuhriddin bir daqiqaga to'xtang. Meni bolamda oyog'i qishayish muammosi bor. Ana shu bolamdagi muammoni qanday hal qilsam bo'ladi? Yoshi falon yoshda, yoshi 1 yosh, 1.5 yosh, 2 yosh, 3 yoshgacha buni to'g'rilasa bo'ladi. Yoki undan kattasini ham to'g'rilasa bo'ladi. Faqat barchasiga vaqt kerak. Bolangiz qancha yoshi kattarsa, kattalashsa, mana shu OX qishayishlarini ham to'g'rilash uchun uzoq vaqt kerak bo'ladi. Lekin to'g'rilasa bo'ladi. Ana shunday ko'chada meni to'xtatib olib, maslahat so'rayotgan ota-onalar uchun ma'lumot uchun aytib o'tyapman. Hech narsa. Bitta maqolni juda yaxshi ko'raman. Qachonki nimagadir kech qoldim deganingda hali ancha erta bo'ladi deydi. O'shaning uchun bolamizni faqatgina misol uchun ma'lumot olib, kech bo'ldimi, tuzata olmadim, bolam qishiq yuradi deb har qaraganingizda shu qishiq yuryapti-da deyishni o'rniga tezroq massajistga olib boring. Aytganimdek, mana shu taxta kashlaydigan professional massajistga yoki ana shu chot qismini ochishda boyagi chanoq suyagini to'g'irlab berishda chotini bola yig'lasa ham majburan ocha oladigan massajistga olib boring. U bolangizni oyog'ini misol uchun ikki chetini pastga egib ko'rdi. Mana bolamizda barchasi ochilgan. Lekin pastga egib ko'rdi. Ana shu paytda mana bunday holatda turibdi-da bola juda qattiq chirqirab yig'lab yubordi, ayniqsa kichkina bolalar. Massajist yoki massajistka ayollarimiz ayniqsa qo'rqishadi buni pastga egishga. Bolani oxirida shpagetga o'tkazib chiqarib yuborish kerak. Lekin mana shunday holatga keltirishki, oyog'ini ikki chetga qara, mana shunday holatdan bu yog'iga o'tkazsangiz bola yig'laydi. Ana shunda qo'rqishadi-da to'xtatib qo'ya qolishadi. 10 kun mobaynida xuddi shuni qo'rqib to'xtatishadi va hech qanday effekt, samara yo'q. Ana shuning uchun iloji boricha men hech qaysi bir massajist yoki massajistkani yomon demayman. Agar bu videoni qaysidir massajist yoki massajistga ko'rayotgan bo'lsa, siz ham albatta professional darajadagi o'z kasbingizni ustasisiz. Lekin qaysidir juda o'sha yangi boshlayotgan massajistlarga aytib o'tmoqchi bo'lgan gapim, iltimos qo'rqmang. Qo'rqmang deganda buni ikkalovini birlashtirib pastga bosib buni sindirib yuborish emas, iloji boricha qo'rqmasdan asta-sekinlik bilan ochishingizni maslahat beraman. Yoki agar uzoq bo'lmasa, keling, biz sizga o'rgatib beramiz. O'sha 1-2 kunlik praktikalarga keling, detski bolani olib keling yoki o'zimizni qabulimizdagi detski bolalarni ko'ring. Albatta, praktika uchun kelsangiz, o'zimizda bor narsani albatta o'rgatishga harakat qilamiz. Faqat bolalarning kelajagi uchun ancha yaxshi bo'lishi uchun. Keyin siz professional darajadagi massajist bo'lsangiz, sizni qo'lingizda diplom bo'lib, biror joyda ishlasangiz kelishingiz mumkin. Oddiy ota-onalarga tavsiya qilmayman, ularga noldan boshlab o'rgatishga to'g'ri keladi. Bizda o'quv markazi emas. Bizda albatta bolalarni davolash uchun o'zimizni statsional klinika. Shuning uchun do'stlar, albatta aytib o'tishim kerak. Chasni o'zimizni ishimizga noldan boshlab o'rgatish ozgina xalaqit beradi. Bizda faqat bolalar massaji emas, juda ko'plab kasalliklar bilan biz ishlaymiz. Shuning uchun aytib o'tishim kerak. Uchinchi kasalligimiz, albatta bugun oldingi videolarimda massajni ko'p ko'rsatib o'tganman, lekin bugun ko'proq kasalliklar haqida ma'lumot berishga harakat qilmoqchiman, chunki savollar ko'p kelib tushganda. O'shaning uchun. Endi bizda DCP degan kasallik bor. DCP.
Mana shu kasallikda juda ko'p ota-onalar qiynalishadi. Bolani qaysidir nuqsonlari tirishib, o'sha boshqa do'stlariga nisbatan noodatiy tug'ilishi. Bunda har xil muammolar bo'lishi mumkin. Tug'ma yoki kimlardadir orttirma bo'lishi ham mumkin. O'sha emlashlar olish paytida nervga ukol qilib qo'yish natijasida ham bo'lib qolishi mumkin. Yoki kimlardir tug'ma bo'ladi. Bu o'sha paylarni tirishishi. Nechidir yoshgacha farzandingizda paylar tirishishi yuzaga kelaveradi. Bu DCPda juda ham ko'plab holatlarda aytib o'tishim mumkinki, o'sha operatsiya qildirishadi. Oyoqni mana bu qismidan, o'sha panja qismi bilan boldir qismi ulangan joydan ochib, kesib operatsiya qilishadi. Juda ko'p holatlarda o'zimiz o'sha praktikamizda ko'rganmiz, bu operatsiyadan keyin tuzalib ketganlar juda kam bo'lgan. Lekin endi massaj bilan ham tuzatib yuboradigan, 100% tuzatadigan inson yo'q. Faqatgina o'sha bu bolani o'sha omadiga bog'liq yoki DCPni birinchi, ikkinchi stipendlariga, ya'ni o'sha uraven o'zimizda o'sha bosqichlariga bog'liq. Bolani DCPligini bosqichlariga bog'liq. Agar yengil bosqichda bo'lsa, albatta massajlar bilan yaxshi bo'lib ketadi. Keyin bolangiz DCP bo'lsa, misol uchun massajga olib borishni kanda qilmang, sizdan iltimos qilaman. Chunki juda ko'p ko'rganman shu kurashuvchan ota-onalarimizni birinchi uravendagi, birinchi o'sha bosqichdagi DCPlar atrofimizda juda ko'p. Ishlashadi, oila qurishgan, juda yaxshi bo'lib ketishgan, siqilmang. Iloji boricha harakat qiling. Lekin DCP kasalligida o'sha ota-onalarga aytib o'tishim mumkin, agar chuqurroq qismi bo'lsa, biz ko'rganmiz 20, 30, 40 yoshda ham DCP insonlar o'z holatiga qaytmaganligini. Shuning uchun bosqichlariga qarab o'sha o'zingiz massajlarni amalga oshirib, o'rganib olib amalga oshirsangiz ham bo'ladi. Agar yurib ketishiga ishonadigan yengil bosqichlarda bo'lsa, professional massajistga olib boring. Bo'lmasam, o'zingiz massajni o'rganib, uy sharoitida har bir oyda 10 kun davomida bajarganingiz, massaj kurslarini o'tkazganingiz yaxshiroq. Chunki DCPni juda ham ko'plab insonlar juda moddiy tomondan ham qiynalishadi massaj qildirishayotgan paytda, o'sha ota-onalar ayniqsa. Endi aytib o'tmoqchi bo'lganim, ma'lumot berib, ota-onalar albatta moddiy tomondan DCPni, o'sha DCP kasalligi bilan tug'ilgan bolalarni o'sha katta qilish oson emas. Tushunaman. Shuning uchun iloji boricha o'sha massajni o'rganib, o'zingiz massaj qilganingiz yaxshi deb o'ylayman. Sochimizni nimadim? Demak, DCP kasalligi ham ketdi. Beshik yotqizish haqida aytib o'tdim. Endi bolalarda mana shu silab olganingizdan so'ng agar o'sha uy sharoitida bajarayotgan bo'lsangiz, asta-sekinlik bilan agar o'sha oq qishayish bo'lsa yoki X qishayish bo'lsa, yon tarafini asta-sekinlik bilan bosib ichkariga itargan holatda massaj qilishingizni va tizza qismi kelganda tizzasini tashqariga chiqarib massaj qilishingizni maslahat bergan bo'lar edim. Bu oyog'ida ko'rsatib o'taman. Mana qo'lingizni ichki tarafi bilan, ichki yuzasi bilan qo'lingiz bilan itarasiz oyoqni ichkariga asta-sekinlik bilan. Va ikkinchi qo'lingiz bilan, o'ng qo'lingiz bilan tizza qismini tashqariga itarasiz. Ana shunda o'z holiga o'sha 10 kunlarda qaytganligini, ancha qaytganligini ko'rasiz. Bu taxta kashlagandan keyin 10 kun mobaynida ota-onalar kursni to'xtatib qo'ymasligi uchun keyingi massajga olib borishimiz mobaynida o'sha o'rta paytlarda suyaklar qotib qolmasligini oldini olish uchun bajariladigan massaj turi hisoblanadi. Endi mana shu joyini ichkariga itarish orqali bajarasiz. Endi bizda misol uchun mana bunday usullar bor. Qo'limizni galma-gal aylantirish usullari yoki tekis holatda tashqi yuzalarda, yumshoq yuzalarda bajaruvchi holatlar bor. Mana bunday aylana, spiral shaklidagi usullarimiz mavjud. Ikki qo'llab silash usullari mavjud. Qo'limizni tashqi tarafi bilan silash usullari mavjud. Endi massajni bir usullari haqida sizlarga ko'rsatib o'tmoqdaman. Bir tashqi taraf bilan silash mavjud. Unda qo'limizni mana bu joylari bilan emas, bo'g'in qismlari bilan emas, yumshoq joylari bilan qilinadi. Shuni ham hisobga olishimiz kerak.
Hamda ikki qo'llab o'rab olib silash bor. Mana o'rab olib silash. O'rab olib silash. Mana shunday usullar mavjud. Endi bolamizni ikkinchi qismiga o'tamiz massajimizni. Ha, o'sha qorin qismidagi yuzaga keluvchi muammolar haqida aytib o'taman. Oyoq qismidagi muammolarni tushunib oldingiz degan umiddaman. Uy sharoitida qizdirganingizdan so'ng o'sha bolamizdagi holatlarni hisobga olgan holda agar bolamizda son chanoq suyagini chiqishi yuzaga kelgan bo'lsa, aylantiruvchi mashqlarni, gimnastikalarni bajarishingizni tavsiya qilgan bo'lar edim. Aylantiruvchi hamda pastga ozgina bosuvchi. Bu tarafini ham aylantiruvchi va pastga ozgina bosuvchi. Mana shunday ko'rdingizmi? Mana oyoq qismi yerga tegib turishi kerak. Mana shunday gimnastikalarni bajarishni ota-onalarga maslahat bergan bo'lar edim yoki ikki oyoqlab mana ikki oyoqlab gimnastika qilish. Bu son chanoq suyagini faoliyatini yengillashtiradi va oyoqni ochib ko'targaningizda but arasini ochib ko'targan paytingizda tezroq o'ziga kelishini ta'minlovchi gimnastika mashqlar. Oyog'ini tanglarida endi u holatga hozir yana to'xtalib o'tamiz. Bu kasallikka o'girilgan paytimizda mana shu joyda o'sha bolamizda yassi oyoqlik yuziga kelgan bo'lsa, orasida yerga urish, almashtirib urish. Mana shunday usulni bajarishingiz mumkin bo'ladi. Bular albatta bola uchun gimnastika mashqlar hisoblanadi. Endi qorin qismiga keladigan bo'lsak, ko'p bolalarimizda o'sha qorin qismida qitig'inga yotdimi? Qorin qismida o'sha havo yig'ilishi, ya'ni o'sha pufakchalar yig'ilishi mavjud bo'ladi ko'p bolalarimizda. Ayniqsa yoshlik paytlarida tug'ilishi bilan boshlanadi. Onalarni hozirgi kunda juda zaif tomoni mana shu. Sizga parhez buyurishadi, vrachga ko'rsatasiz, vrach parhez buyurishadi. Parhezni qilsangiz ham bola qornini dam oladi. Bundan qo'rqmang, bunda hammada bo'lgan, menda ham bo'lgan, sizda ham bo'lgan. Misol uchun sizni o'sha ota-onangizda ham, xo'jayiningizda ham barchada bo'lgan. Faqat bu narsadan barchamiz o'tganmiz. Qo'lingizni tekkistirmasa ham taranligini shop ko'rganingizdan so'ng qo'lingizni soat strelkasi bo'ylab aylantirishni hamma maslahat beradi. Lekin qanday holatda? Ana shu ichak devorlariga yoki ichak ichidagi o'sha havolarni chiqarib tashlash uchun qanday siz kuch berishingiz kerak? Qanday ta'sir o'tkazishingiz kerak? Buni hech kim aytmaydi. Spiral simon aylantirishimizga to'g'ri keladi. Mana shu 3ta barmog'imiz bilan sal botirgan holatda. Juda qattiq ham emas. O'sha massajist bekorgi massajist bo'lmaydi. Mana shu holatda shuni aytib o'tishim mumkin. Massaj kursiga borgan barcha inson massajist bo'lib ketmaydi. Inson tanasini sezishi, mana bunday botirganingizda qattiqligi mana kuch bilan botirganingizda siz massaj qilayotgan patsientingiz, bemoringizni tanasi og'riyotganini yoki sekin silab qo'ysangiz, unga ta'sir qilmayotganingizni, o'rta holatda silashingizni va unga ta'sir qilishingizni sezuvchi insonlar massajist bo'ladi albatta. Shuning uchun ota-onalar qo'lingizdan kelgancha ana shu intuitsiya, ya'ni o'zingizda bo'lgan bir mana shu ta'sirni o'tkazishingizni iltimos qilgan bo'lar edim. Asta-sekinlik bilan lekin qo'limizni botirgan holatda mana shu qorin bo'shlig'ini bolangiz chirqirab yig'lasa ham aylantiring. Dori ukollardan hali yoshlayin to'ydirib qo'yishga kim majburlayapti sizni? Hech kim. Shuning uchun mana shu pufakchalarni chiqarib tashlash uchun va juda yaxshi samara beruvchi holatni aytaman sizga. Ikkita oyog'ini olasiz. Endi kichkina bola bo'lsa ham sekinlik bilan. Juda sekinlik bilan qorin muskullariga ishlatasiz. Xuddi biz kattalar preskacha qilgandek asta-sekinlik bilan qorin muskullariga ishlatasiz. Tizzalar bukilmagan holatda oyoqni yig'amiz. Va boyaga aytib o'tganim, ikkita oyoqni juftlab ko'tarish ham qorindagi pufakchalarni chiqib ketishiga yordam beradi. Mana shu gimnastikalarni bajarasiz. Qorin mushaklarida yoki qorinning ichki taraf, o'sha ichak qismida pufakchalar yig'ilib qolishini yo'q qilish uchun dori preparatlari emas, tabiiy massaj usullarini va gimnastikasini ko'rsatib o'tdi. Endi bizda o'sha bolamizni barvaqt o'tkazish mavzusiga kelamiz. Endi bolamizni albatta o'sha ko'krak qafasi qismida bu yoqqa bo'rtib chiquvchi suyak
yuziga kelishi bu raxit belgisi, buni bilasiz. Raxit kasalligi haqida ham xo'p qisqacha aytib o'taman. Bolamizni orqa tarafga o'girishdan oldim va bo'yin qismidagi bo'yin muskullarini qishayib qolish haqida ham ozgina aytib o'taman, chunki bugun ko'proq ma'lumot berish uchun tayyorlangan mavzu. Yosh ota-onalar mana shu videoni juda ko'p ko'ring. Bolangizda qaysi biri vujud kelayotgan bo'lsa, mana shu massajlar bilan davolab olasiz. Moddiy tomondan ham ko'p massajistga pul sarflamaysiz yoki oborganingizdan so'ng o'zingiz yordam sifatida bajarasiz. Mana shu yerda o'sha ko'krak qafasimizni ikki tarafdan kelgan qovurg'alarimiz birlashgan joyda tashqariga bo'rtib chiqib qolish yoki ichkariga kirib ketish o'sha muammolari bo'ladi. Ana shu muammolarda do'stlar, bu kattalarda ham bu muammolar bor. O'tgan safar biz skalyoz, kifoz yoki o'sha lordoz muammolarini aytib o'tdik. Bu lordoz deyiladi oldingi bo'rtib chiqishi. Mana shu oldingi bo'rtib chiqqan suyaklarni ikki tarafga qarab silashimiz orqali lordozni yo'q qilishimiz mumkin bo'ladi. Johnson Baby yog'idan yana suramiz ko'krak qafas qismiga. Hamda mana shu o'rinda bolamizni obshiy massaj qilishni o'rgansangiz ham bo'ladi, chunki oyoq usullarini ko'rsatib o'tdim. Qorin qismini aylantirishni ko'rsatib o'tdim. Hamda mana ko'krak qafasiga keldik. Qovurg'alar tarafga, ikki tarafga mana shu yerda chiqish bo'lsa, sal bosgan holatda. Qattiq bosib yubormang. Juda sekin ham qilmang. Silab ham qo'ymang. Ta'siri bo'lmaydi. Sal bosgan holatda pastga mana shu joyini tarqatishimiz kerak bo'ladi, ichiga kirg'azishimiz. Bu juda ham ko'p kunlar mobaynida kechadigan jarayon hisoblanadi. Siz bir kunda buni yo'q qilib qo'ya olmaysiz. Yoki 10 kun, bir kursda. Chunki bu bo'rtib chiqqan suyak bu. Buni ortiga qaytarish kerak. Shuning uchun albatta raxit muammosi bo'lsa D vitamini bilasiz. D vitaminiga boy narsalar bilan oziqlantirish kerak. D vitaminiga boy kashalar bor, qo'shimcha oziqlar bor bola uchun. Ana shular bilan ta'minlashimiz kerak. Mana shu jarayonda ikki setga qarab ko'krak qafasini yonga surish orqali mana shu muammodan qutulasiz. Videomiz vaqti ko'payib ketmasligi uchun keyingi muammoga o'taman. Bo'yinda bolada qishayish. Bolani bo'ynida qishayish yuzaga kelgan paytda bolamiz ko'proq bir tarafga qaraydigan bo'lib qoladi. Yo u taraf yo bu tarafga. Ana shu paytda bolangiz bu tarafga ko'proq qarayaptimi? Siz mana shu tarafga yostiqcha qo'yib qo'ying o'zingiz. Uy sharoitida ishkan yostiqcha yasang, misol uchun o'sha paxtali yostiqcha yasangda, ana shu yostiqchani qo'yib qo'ying. Ana shu yostiqchani qo'yib qo'ysangiz u yongi sirpana olmaydi. U yostiqchani ozgina materiali u qochib ketmaydigan bo'lib, yo yoniga og'irroq narsa qo'yib qo'ying, sirpanmaydigan qilib, yo ozgina oddiy materiali, yostiqchani materiali boshini tagida tursin. Shunda men yonga harakat qilganda ham boshining tagidagi yostiq surilmaydi. Yoki og'irroq narsa qo'yib qo'ying bo'ldi. Ana shunda boshimiz bitta joyda turganligi natijasida bu yoqqa qaraydi, bu yoqqa qaraydi va oxiri bolangiz ikki tarafga qarashga o'rganadi. Bo'yin muskul paylari yumshaydi. Endi bo'yin muskul paylarini uy sharoitida o'zingiz yumshatishingizni maslahat bergan bo'lardim. Misol uchun o'sha yostiqcha qo'yishingizdan oldin bo'yinga yana o'sha aytib o'tganimdek yog' surib olamiz va bo'yin paylarini asta-sekin qo'llarimiz bilan ushlasak ushlanadi. Ana shu paylarni asta-sekin mayin massaj qilishimiz kerak. Buni sezing, chunki bolangiz chirqirab yig'lasa uni davom ettirish kerak emas. Chunki bo'yin paylari o'zi qotgan. Uni yumshoqlik bilan bolani aldagan holatda asta-sekinlik bilan olib borishimiz kerak. Mana bo'yin paylarini ko'rib turibsiz, mana bu tarafga bo'rtib chiqib turibdi. Mana shu payni asta-sekin yumshoqlik bilan massaj qilishimiz kerak. Va bo'yinni o'sha gimnastikasini sizlarga tushuntirib beraman. Hozir bolamizning holatini ozgina o'zgartiramiz, o'zimga to'g'rilab. Hamda mana bo'yin gimnastikasini ko'rsatib o'taman. Ikki tarafini massaj qilib bo'lganingizdan so'ng ikki qo'lingiz bilan ushlab mana bir tarafga engashtirasiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Shundaymi bolajon? Yaxshimi? Davom etamiz. Demak, o'sha uyqusi yaxshi bo'lishi uchun bolamizda asosan o'sha bosh qismi, ayniqsa qand chari deyiladi, o'sha ikkita ko'zini o'rtasini, yoshi kattaroq bo'lganda ham bolangiz yaxshi o'sishi uchun ko'p uxlash kerak. Mana shu joylarini bir massaj qilib, yuzlarini, qosh ustilarini, o'zingiz quloqlarini massaj qilib qo'yishingiz maqsadga muvofiq. Va o'sha bo'yin mashqini yana bir ko'rsatib o'taman. 1 2 3 4 1 2 3 4.
asta sekinlik bilan ehtiyot bo'lasiz, chunki buni videodan ko'rib ertaga biror nima bo'lib bolangizga "Men videodan ko'rdim" degan gaplar bo'lmasa kerak, chunki bu yordam beruvchi video. Kimningdir o'sha xato qilishiga sabab bo'luvchi video bo'lishiga biz albatta qarshimiz. Keyingi o'sha mashqimiz boshni yonga. Mana borgunicha siz majburlamang uni. Borgunicha 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ko'rdingiz-a? Mana shunday holatda bajariladi. Bizda hozircha ikkita asosiy muammo qoldi. Bu boladagi tonus bilan ikkinchi muammoimiz o'sha yassi oyoqlik. Agar bolamizni oyog'ida o'sha qitig'i bo'lmasa, biz oyoq tagini ham massaj qilgan holatda yassi oyoqlik massajini ko'rsatib o'tamiz. Endi bolamiz o'girilib oladi. Qani Muhammad Yusuf, o'girilib olamiz. Bolamizni pastga qarab yotqizib oldik. Endi o'sha orqa tarafda yuziga keluvchi muammolar haqida aytib o'taman. O'sha birinchi muammomiz, juda ko'p bolalarimiz oyoq uchida yurishadi yoki oyog'ini qishiq tashlashini kuzatishimiz mumkin. Ota-onalarimiz "Bolam oyog'ini qishiq tashlaydi, bolam oyog'ini barcha qismini bosmaydi" degan gaplarni aytishadi yoki kommentlarda yozishadi. Bolamizni oyog'i yassi oyoq bo'ladigan bo'lsa, o'sha mana bu joyida to'la holatda bo'ladi. Oyog'ini mana shu qismi to'la holatda, chuqur emas, to'la holatda bo'ladi. Va bolamiz tashqariga oyog'ini ishirib tashlashiga to'g'ri keladi. To'g'ri kelganidan so'ng bolamiz tabiiyki qishayib yuradi va sizga shunday ko'rinadi. Xuddi boyagi oq qishayishga o'xshab, mana bu joyda o'sha oyoqlar qishiqligi yuziga keladi. Ana shu paytda oyoqni qizdirib olganimizdan so'ng mana bu boya aytib o'tganimdek, oq qishayishni ham yoki o'sha yassi oyoqlikni ham mana bu yerga bergan belgisini to'g'rilash uchun ozgina qizdirib, mana shu joyni ichiga qo'llarimiz bilan, kaft qismimiz bilan itarishimiz va itarib massaj qilishimizga to'g'ri keladi. Keyin esa eng asosiysi, bolamiz yig'lasa ham majburan qo'limizni bosh barmog'imiz bilan o'sha oyog'imizning chuqurchasini paydo qilishimiz kerak, do'stlar. Mana siz ota-onasiz, bolangizga achinasiz. To'g'ri, bu bola meni bolam emas yoki siz menga olib kelgan sizni farzandingiz meni bolam emas, lekin meni ishim shu. Shu ishni bajarganimdan keyin men sizdan o'sha o'z haqqimni olaman. Va shu haqqimni halollab olishim kerak. Shuning uchun albatta mana shu joy og'risi ham men massaj qilishga majburman. Bolalarimizga aytib o'taman, meni ham kechirishsin. Mana shu joyini bosh barmog'ingiz bilan yaxshilab ezasiz. Ezganingizdan so'ng, do'stlar, qarab tursangiz, mana shu joyda bir necha kunlarda chuqurcha paydo bo'layotganini ko'rasiz va juda ham yaxshi muammodan qutulgan bo'lasiz. Bolamizni hozir qitig'i kelmoqda va ko'rsatib o'tdim, ana shuni bajarishingiz kerak bo'ladi, do'stlar. Shunda juda ham yaxshi natijaga erishasiz. Bolani oyog'i to'g'irlanganini sezasiz. Agar yassi oyoqligicha qolib ketadigan bo'lsa, birinchidan qishiq yuradi. Bo'ldi. Ikkinchidan albatta o'sha bolamiz ko'p yura olmaydi. Yassi oyoqlikdan keyin uzoq masofalarga yura olmaydi. 20-30 metrdan so'ng bola oyoqlari og'rib ketadi. Kelajakda bu katta bo'lganidan so'ng ham. Misol uchun yassi oyoqliklarni negoden deb, ya'ni yaroqsiz deb armiyaga ham olishmagan. Shuning uchun bolangizni mukammal bo'lishini xohlasangiz, tug'ilganidan so'ng ozgina vaqt o'tib tezda demayman, 4, 5, 6, 7 oylik paytlarida ko'ring. Oyog'i yassi emasmi? Chuqurchasi bormi? Oyoqlari g'oz-g'oz qo'yganingizdan so'ng qishayib ketmadimi? Uzoq o'tkazsangiz, eng yomon muammo skalyoz yuzaga keladi. Umurtqa pog'onasini qishayishi. Men nima qilganman? Yoshligimda menda hech nima muammo bo'lmagan, katta bo'lganimda ham stulda men to'g'ri o'tirganman. Menda skalyoz yuzaga kelishi mumkin emas. Yo'q, sizda skalyozni ota-onangiz keltirib chiqargan. Shu barvaqt sizni o'tirishingiz, yoshligingizda barvaqt o'tkazib qo'yish natijasida mana shu holat yuzaga kelgan. Umurtqa pog'onamizning qishayish yuzaga kelgan. Shu bolamizda skalyoz yuzaga keladi.
Sizde o'sha ota-onangiz skolyozni yuzaga keltirgan, ko'p o'tirishi natijasi, o'tkazganligi natijasida bolani ko'p o'tkazish zarar. O'zi xohlamagan paytda ham o'tkazib qo'yamiz. Hali tayyor emas paytida, xuddi boya aytib o'tganimdek, suyaklar tayyor emas holatida g'oz-g'oz qo'yganimizdek, o'zi tayyor emas paytida, umurtqamiz tayyor emas paytida bolamizni ko'p o'tkazib qo'yamiz. Bu ham juda ham bir zararli holatlardan biri. Do'stlar, yassoyoqni bosh barmog'imiz bilan o'sha chuqurchasini paydo qilamiz. Qo'limizni kaft qismi bilan o'q ishayishda yoki yassoyoqlarda mana shu boldir qismi bilan son qismini yaxshilab o'sha ichiga kirgizamiz hamda tonus kuchli bo'ladi. Ko'p bolalarda tonus kuchli bo'ladi. Bilsangiz, o'sha o'zini bermaydi. Tirishgan holatda bo'ladi, bilasizmi? Juda ko'p bolalarda kuzatiladi. Shu juda tirishib qolgan holatda. Ana shu tirishib qolgan holatini yo'q qilish, bolani o'zini bo'sh qo'yib, yaxshi o'sishini hisobga olib, o'sha holatga yetkazishimiz uchun do'stlar, mana shu tonus kasalligida bolamizni sal qo'limizni qattiqroq botirgan holatda qizdiruvchi hamda qo'limizni bosh barmog'i bilan uqalovchi massajlar bilan bolamizni har kuni massaj qilishimizga to'g'ri keladi. Shu kasallik ko'p bolalarda yuziga keladi. Misol uchun bel qismlariga yog' surgan holatda bellarini o'sha pay tugunlari yo'nalishi bo'yicha albatta massaj qilishimiz kerak. Mana ko'rganingizdek ikki taraflama silashimiz kerak. Pastdan tepaga albatta umurtqa pog'onalarini iloji boricha qilishimiz kerak. Hamda oyoqlarni mana bunday gimnastikalar qilishimiz kerak. Tonus bor paytida yoki o'sha tonusi juda past bolalarimiz o'sha nima deydi? Nimjon juda ham silabi, o'sha faoliyati yaxshi emas, harakati yaxshi emas bolalarimiz bo'ladi. Ana shu bolalarimizni ota-onalar har 10 kun massaj 10 kundan, 10 kun massaj 10 kundan o'zingiz uy sharoitida qo'limizni sal botirgan holatda bajarishimiz mumkin bo'ladi va massajimizning eng zo'r qonun qoidalaridan birini sizlarga aytib o'tishim kerak, do'stlar. Shu bolamizni massaj tugatganimizdan so'ng bolamizda albatta bolamizni bir necha soatga uyquga yotqazishimiz kerak bo'ladi. Massajdan ozgina oldin ovqatlantirib oling. Massajdan keyin tez uxlatishimizga to'g'ri keladi. Massajdan keyin agar emiziklik bolani emizgan bo'lsangiz, hazm bo'lmay qolishi mumkin. Massajdan keyin emizsangiz, bir oz uxlatmay, ozgina aldab turib, keyin uxlating. Va uyg'ongunicha massajdan so'ng ko'p uxlaydi. Uyg'ongunicha tegmang bolaga. Har kuni ko'p uxlasin. Uyqudan uyg'onishi bilan yana ovqatlantiring. Yana charchatib, o'ynatib uxlating. Yana keyin eng zarar bo'lmaydigani boshini ham ko'tarishni o'rganadi, bo'ynini ko'tarishni o'rganadi. Mana shunday holatda yotqizib qo'ying bolani juda ko'p. Oldiga o'yinchoqlar bering, fikrlashni, o'yinchoq yetishni o'rganadi, emaklashni boshlaydi. Bola o'sadi. Mana shunda yotqizishlar, oldida o'tirib bir oz bolaga vaqt ajrating, do'stlar. Kelgan ana shu o'sha hozirgi kunda juda ko'p muammolarga sabab bo'lib, ota-onalarimiz ko'pchiligi biz taqmaganmiz deyotgan pampers haqida ham yana bitta video olamiz. Pampersni o'g'il bola sog'ligi uchun ozgincha zararlari bor. Ota-onalar iltimos shuni tushunishlarni hisobga olgan holatda aytaman, bu narsani aytaman albatta. Men bor uzr. O'sha pampers taqayotgan paytimizda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Bolamizda faqat tunda taqaylik. Kun mobaynida uy sharoitida men qish bo'lgan taqdirda ham misol uchun bitta tog'orachani uyingizga issiq suv bilan olib kirib qo'ysangiz, misol uchun ishtoniga, misol uchun peshob qiladigan bo'lsa, misol o'sha ishtonini shunday yuvib, qish kunida o'sha pechkaga, ya'ni radiatorga qo'yib qo'yish mumkin-ku, to'g'rimi? Trubaga, isib turgan trubaga. Unaqa qalin bo'lmaydi, yupqa bo'ladi. Ishtonlari ham quriydi. Yoki o'sha yoz kunlarida juda oson. Shuning uchun do'stlar, albatta o'g'il bola uchun ham, qiz bola uchun ham iloji boricha pampersdan uzoqroq bo'lganimiz yaxshi. Bu ham o'sha boya aytib o'tganimdek, o'sha ximikat, ya'ni o'sha keragidan ortiq inson uchun ham moddiy tomonlama, ham barcha narsani qulayligi bo'lganidek, noqulay taraflari ham bor. Bolani kelajagi uchun yaxshi ta'sir qilmasligi ko'p manbalarda aytilmoqda. Shuning uchun eslatib o'tishga harakat qildim. Mana shu ma'lumotlarim barchasi sizga qanchalik foyda beradi bilmayman, lekin agar ozgina bo'lsa ham nimadir mana shu videodan olsangiz juda ham xursand bo'lgan bo'lar edim. Albatta kommentlarda yozishingiz mumkin.
Lekin iloji bo'lsa Telegram manzilimizni qoldiraman. Telegramda yozing. Keyin kanalimizga obuna bo'ling. Mana pastda subscribe, podpiska, obuna tugmalari turibdi. Mana shuni bosganingizdan so'ng mana qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosganingizda sizga yangi videolarim keladi. Uyingizda kimdir, xudo asrasin, disk churrasi bilan og'rishi mumkin. Biz disk churrasini davolaymiz. Yoki bola haqida yangi videolar chiqsa keladi. Keyin kommentariyada juda ham ko'p har xil mavzularda keladi. Biz Telegramda yozish qulayroqda. O'shaning uchun Telegramda ko'p savollarga javob beramiz. Kommentariyaga misol uchun ko'pincha YouTube kanalimni misol uchun o'sha administratorimiz bor, shu akamiz yuritadilar. Endi YouTube kanalimizda ular yuritadilar. Men ko'pincha Telegramda YouTube'da videolarni montajlarini yoki qo'yishlarini ular bajaradilar. Kommentariyalarni ham ular kuzatadilar. Endi meditsina sohasida kommentligi misol uchun u haqida tushunchaga ega bo'lmagan inson javob yoza olmaydi. Shuning uchun Telegramda albatta o'zim bo'laman. Yozishingizni tavsiya qilgan bo'lar edim. Bolamizning kurak qismlari, qo'l qismlarini massaj qilib, bolani boyaga o'sha tonusi, bolani tirishgan holatida, sog'lom bolani ham tirishgan holatida yurishi, misol uchun mashq qildirayotganingizda oyoqlarni bermasdan tirab olishlari, shularni yo'qotish uchun har kuni massaj qilib, albatta oyoqlarni mashq qildiring, qo'llarni mashq qildiring. Kuraklarini ozgina bo'lsa ham qo'lingizni tiqib ko'chirishga harakat qiling, barmoqlarini mashq qildiring hamda oxiri bo'yin qismini qilganingizdan so'ng bosh qismini silab qo'yish esingizdan chiqmasin. Boshdagi eng kichkina tomirlarga qon yetib borib, uyqu jarayoni juda yaxshi bo'ladi. Bola uyquda o'sadi, inson uyquda o'sadi. Shuning uchun mana ko'plab bodybuilderlarimizni bilasiz, to'g'rimi? Chiroyli qomatga erishgan, juda katta o'sha insonni tugashi, mahluqni boshlanishi deymizmi, hazil qilib aytgani, ana shu insonlar oqsillarni yeyishadi-da ko'p uxlashadi. Uyqu jarayonida inson tana organlari ishlaydi va o'sha vitaminni vitaminga, o'sha misol uchun aminokislotani aminokislotaga, oqsilni oqsilga, misol uglevodni uglevodga yetkazib beradigan, tanamizga kerakli o'sha bola uchun D vitamini juda kerak. O'sha D vitaminiga boy mahsulotni berganingizda o'shani D vitaminini yetkazib joyiga yetkazib beradigan narsa bu uyqu. Bolani ko'p uxlating. Bolam kunduz uxlamaslikka o'rganib oldi. Siz oyog'ingizga qo'yingda, yostiqni qo'yingda, oyog'ingizda likillating. Hech qaysi bola uxlamasin. Yoki misol uchun bolani bir oz tebratishga vaqtingiz bo'lsa uxlaydi, siz uyushlarni xo'p qilishingiz mumkin. Bugun qilasiz, ertaga qilasiz. Bolangizni umri o'tib, 1 yosh, 2 yosh bo'ladi. Ertaga maktabga chiqadi. Do'stlari 1 metr, 2 metr bo'lib baland bo'lganida, baland bo'yli, chiroyli qomatli bo'lganida nimaga meni bolam yaxshi emas? Nimaga meni bolam o'smagan? Qayerga borsam ekan ichida eng yomon narsa lyambliya, ya'ni gijja bormi? Shu gijja mavzusida ham video olaman yaqin orada. Ichida gijja bormi? Keyin gijja vrachiga, yo do'stlar, iloji boricha. Bugun ozgina sizlarni, ota-onalarni nozik taraflarini gapirdim, shuning uchun qo'ydim. Faqat xafa bo'lmaysiz, lekin bolangizga yaxshi e'tibor bersangiz, kelajakda gijja vrachiga ham olib bormaysiz. Do'stlarning ichida jismoniy tarbiya darsida birinchida turadi bo'y bo'yicha hamda barcha ishga qodir bo'ladi do'stlar. O'ziga bo'lgan ishonchi yaxshi bo'ladi. Do'stlariga qaraganda o'zini bo'yini, qomatini ko'rib o'ziga bo'lgan ishonch, hayotga bo'lgan qiziqish hammasi juda yaxshi bo'ladi. Bolani ko'p uxlating. Bolani ko'p massaj qiling. Bola hech qanday massajdan zarar olmaydi. Albatta endi o'sha bolani massaj qilish tabiiyki har doim foyda. Shuning uchun do'stlar, bugungi videomizni yakunlar ekamiz, yakuniy so'zlarimiz haqida sizga aytib o'taman. Bolangizga iloji boricha birinchi 4-5 yilligida juda qattiq e'tibor bering. Kichik bolalarni 1 yosh, 1 yosh farqi bilan dunyoga keltirishingiz mumkin, lekin albatta barchasiga e'tibor bera olsangiz dunyoga keltiring. Va e'tibor bera oling ham. Inson xohlasa barcha ishni bajara oladi. Do'stlar, qo'lingizdan kelgancha bolangizni yaxshi o'sishi bu kelajagiga bog'liq. Shuning uchun qo'lingizdan kelgancha harakat qiling. Sizni bir kunlik uy ishlari, qaynonangizni urishi, qaynotangizni koyishi, xo'jayiningizning qandaydir gaplari, bir necha kunlik gaplari orqali siz bir umr farzandingizni o'sha o'ziga bo'lgan ishonchlarini so'ndirib qo'yishingizga yo'l qo'ymang. Farzandli bo'lishga tayyor emasmisiz? Tayyor bo'lganingizda albatta farzandli bo'ling va bolalarni, yoshi kattaroq bolalarimiz, farzandlarimizni ayniqsa yoz oylarida vaqtini bo'sh qoldirmang. Sportga bering. Uy sharoitida o'zingiz ko'chadan kitob sotib olishingiz, boshqa qilishingiz shart emas. Siz ham yoshlikda o'qigansiz. O'zingiz misol yozib bering, o'zini sinfiga qarab.
Ana shunday o'zini band qiluvchi mashg'ulotlarga bering albatta. Va ko'proq ish buyuring, ishchan qiling, kelajakda qoqilmaydi. Bugungi xulosamiz shuki, o'sha aytib o'tganimdek, bolangizga e'tibor qarating. E'tiboringiz uchun rahmat. Meni barcha so'zlarimni eshitgan bo'lsangiz, e'tiboringiz uchun rahmat. Mana shu so'zlardan keyin sizni bola haqida tushunchangiz, fikringiz ancha o'sadi. Bolaga qimmat kiyim emas, ko'proq e'tibor kerak. Shirin kiyim ko'rsangiz, misol uchun o'zingizga 100 ming kiyim olmasangiz, 150 mingni bolaga olib berasiz. Bola uni kiygani bilan sog'lom bo'lmaydi. Bolangiz sizni e'tiboringiz bilan, mana bu mehnatlaringiz bilan yaxshi o'sadi. Shuning uchun albatta bolaga e'tibor qarating. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan mutaxassis Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Bizni manzilimiz Toshkent viloyati Parkent tumani. Albatta siz Parkent tumanida bizga yaqin hududda bo'ladigan bo'lsangiz, boringizni olib keling. Bajonidil o'zimizni vaqtimizni aytamiz. Ana shu vaqtga har kuni olib kelsangiz, o'z xizmatlarimizni ko'rsatishingiz mumkin. Albatta bu reklama emas, qandaydir sizga yordam berish tarzida aytilgan gaplar. Chunki bizda bemorlarimiz anchagina ko'p, shuning uchun albatta sizga yordam berishni istaganimiz uchun bu gapni aytmoqdamiz. Agar boshqa joyda bo'lsangiz, yaxshi massajistlar, bizni hamkasblarimiz, do'stlarimiz juda ko'p. Agar bu videoni do'stlarimiz ko'rayotgan bo'lsa, fikr almashamiz, qo'ng'iroq qilsin, bajonidil fikr almashaman. Kimdir hammadan nimanidir o'rganadi. Xullas, shuning uchun bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Men juda ko'p gapirdim. Keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha yana bir bor mutaxassis Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. E'tiboringiz uchun yana bir bor rahmat do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.